Assalomu alaykum, Xorazmlik pazanda kanaliga xush kelibsiz. Men bilasiz, Rossiyadaman. Videolarimni ko'rib yurgan bo'lsangizlar. O'zbekistondan farzandlarim keldi, shularni kutib olamiz hozir. KFC yedirmoqchimiz. Rossiyaga borganimizda KFC yedirasiz deb dadasiga juda ham ko'p aytishardi. Shuning uchun KFCga kelib o'tiribman, ularni kutib olganman. Mana asal qizlarim keldi. Mana Zuhra qo'ling bilan Zuhra. Zuhra suvlarga qarab. Mana gamburger nima bundan nima papa? Burger. Mana Zuhra ina, buni dökma. Bunga dökib berma. Nima? Uzatib bergan. Keyin solib. O'zbekistondan chetdan kelib oilalar Rossiyada qanday yashashadi, qanday sharoitda yashashadi deb qiziqishadi ko'pchilik. Shuning uchun men o'zlarimiz ijaraga olgan uyni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Ina meni qizlarim keldi Rossiyaga, ina sartoylarim. Mana shu qizlarim. Ay, qizim meni. Açıp koyalım. Gel. Kanı görüş beraber kızım. Bu nima? Oy, qizim men. Giringlar. Opa, shu bizning uyimizmi? Ko'ringlar endi uylaringizni. Nima? Voy, yur. Kuxnyasi. Ух ты. Pechka ham bor ekan. Bu mikrovolnovka deymi? Mikrovolnovkamiz ham bor. Mikrovolnovka. Havo, shimli, ajoyib. Gazlari bor, kirmashinim bor. Bo'ladi, ajoyib. O'rnatgan polimizdan qarangina. Shundan. Havo, shundan. Ikkinchi etajda o'rnatganmiz. Ikkinchi xonasi. Sizlarniki? Ana keyin tursang ikkinchi spalni bo'ladi. Voy, Zura, yerasan. Zura, men yuqorida turaman. Ana, endi sovg'a bo'lishamiz. Ina ishoyib. Nilufara. Malika, Nilufara, men Nilufara. Ko'shinish, ukang ko'shinish. Opam. Ana, imbo san Amerika al. Men Malika video tushirib turibman, urushaverma. Olsin. Ana Zuhrajon, ana o'zi oldi Zuhrajonning o'zi. Ina Zuhrajon ish qo'g'irchoq, ina. Bu qo'g'irchoq, ina Zuhrajon. Bundan qarang uyda emas. Men Zuhrajon senga ina. Shu bizning uyimiz. Yo'q, men Zuhra qizim. Ha, lustrasini. Imon siz yo'q. Shunday kerak. Enjoy no very moment. Холодильникimiz. Opa, Endi lekin bu yerda vag'irdamaslik kerak. Mabodo biza ketsak, vag'irdamanglar. Chiroyli bo'lardik. Ha, chiroyli bo'lardik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turing. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.